Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, shahrimiz mehmonlari. İçki işler organları xodimlarının 25 oktyabr kuni ularning kasb bayramları bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Shu jumladan bir narsani aytib o'tishim kerak, yo'llarda xavfsizlikni ta'minlab berayotgan yo'l patrul xizmatidagi yigitlarga har doim xalqimiz nomidan kuch-quvvat tilab qolamiz, chunki ularning mashaqqatli ishlari ne kadar qiyinligini mana o'zimiz ko'zimizdan ko'rib tursak bo'ladi. Yoz kuni yozga qaramay, qish kunlari sovuqqa qaramay bizani xavfsizligimizni ta'minlayotgan yigitlar xormaylar deyman. Charchamaylar deymiz. Butun xalqimiz nomidan sizlarga kuch-quvvat tilab qolamiz. Shu fursatdan foydalanib yo'l patrul xizmati xodimlariga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Qolaversa oddiy shu bir to'xtatgandim. Assalomu alaykum, hurmatli, qarin hurmatli degan so'zni ishlatishyapti. Hurmatli haydovchi yoki hurmatli piyoda. Bu ham bizani o'zbek mentalitetiga juda ham mos ravishda ham ohang shu narsani amalga oshirishyapti. Bundan men bahoyat xursandman. Hurmatli xodimlar, sizlarga oilangizda tinchlik, xotirjamlik tilayman. Har doim yurtimiz tinch bo'lsin. Sizlar tufayli yo'l harakati xavfsizliklarini saqlanyapmiz. Yo'llarimiz tinch, bemalol ravon yura olamiz. Sizlarga kuch-quvvat tilayman. Hech qachon xormang, charchamang. Bayram muborak bo'lsin.